Bir yıldan ortiq vaqt mobaynida, ya'ni pandemiya davrida butun jahonda, jumladan yurtimizda ham aholi sog'ligi og'ir asoratlar bilan xastalanganlarga yordam ko'rsatishda tez tibbiy yordam xizmatlari diqqat e'tiborda bo'lmoqda. Shu sababli mazkur xizmat xodimlari bugun har qachongidanda xushyorroq va mas'uliyat bilan ishga yondashishmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, tez tibbiy yordam xizmatiga Toshkent shahri bo'yicha 5000 dan ortiq qo'ng'iroqlar kelib tushmoqda. Muxbirimiz bugun poytaxtimizdagi markaziy tez tibbiy yordam xizmati faoliyati bilan yaqindan tanishdi va jarayonlarni kuzatdi. 218 bemor familiyalari. Shohajayeva, necha yoshdasiz? Hozir mashinani jo'nataman. Sal bo'lyapti, 151 dan qabul qildim. Toshkent shahri bo'yicha qo'ng'iroqlar siz tasvirda ko'rib turgan kol markaziga kelib tushadi va aynan shu yerdan chaqiruv bo'lgan manzilga jo'natiladi. Mazkur muassasada 3000 ga yaqin xodim 24 soat davomida faoliyat ko'rsatadi. Mutaxassislarning ma'lumot berishicha, shu kunlarda chaqiruvlar soni ortgan. Birinchi sabab kasallikni ko'payishi, qolaversa, COVID alomatlari bo'lmasa ham tahlikaga tushib, vahimaga tushib, xavfsirab chaqirganlar ham bor. Bunga misollar ko'p. Mana shu bugungi bir sutkalik chaqiruvlarni tahlilqiladigan bo'lsak, bir nechta chaqiruvlar shunaqangi bir misollar bilan aniqlandi. Bitta manzilga bir nechta tez yordam brigadalari borib qolgan holatlar ham bo'ldi. Bemor bitta, lekin bir nechta brigadalar bir xil vaqtda borib qoldi. Bunga sabab har xil manzildan bemorning qarindoshlari chaqirganligi sabab bo'ldi. Tana harorati ko'tarilgan bemorlar, fuqarolar hammasi ularning xayolida COVIDga chalinib qoldim deb tahlikaga tushib chaqiriqlar beryapti. Shuning hisobidan chaqiruvlar soni keskin ravishda oshib ketdi. Yana bir masala ko'chadagi tirbandliklar. Tez tibbiy yordam haydovchilarining aytishicha, ertalab soat 7 dan 10 ga qadar ko'chalarda harakatlanish qiyinlashmoqda. Kechki payt shu 6 dan kechqurun 8-9 lagacha tirbandlik mashinalarda kasallarni olib borish qiyin bo'yapti. Tushungani yo'l beradi, tushunmagani yo'l bermaydi. Migalka chalamiz, sirenani chalamiz, amallab tezroq yetkazib yubormasak, bu kislorodimiz ham kasallikka yetmay o'shani vaqtida olib borish harakatini qilamiz. Bir so'z bilan aytganda, pandemiya davrida har birimizdan o'z salomatligimiz borasida mas'uliyatliroq bo'lish talab etiladi. Hamjihatlikda virusga qarshi kurashsakkina uni yengib o'tamiz. Bu borada birinchi chora karantin va albatta shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilishdir.